stresni oqibati kasallik. Depressiya va kasallik. Qanaqa kasalliklar? Oshqozon yara kasalligi, ya'ni chikagskiy semyorka deyiladi. Jahl, stres holatlarida nevrozni oqibatlari sifatida kasallik paydo bo'ladi. Chikagskiy semyorka deyiladi buni. 7-ta kasallik, ya'ni stres holatida stres holati nevrozga olib kelib, nevroz tanadagi turg'un somatogen o'zgarishlarga olib keladi, ya'ni oshqozon yara kasalligi, ich qotish, astma va astma nafas yo'llarini boshqa kasalliklari, aksirish, polinoz, allergiya. Uchinchisi qon bosimi kasalligi. To'rtinchisi yurak kasalligi, yurak ishemik kasalligi. Qandli diabet kasalligi. Va inson o'sha mana shu sanab o'tdim 7 ta. Qaysidir qolib ketgan bo'lsa, hozir eslab qaytadan to'g'riman. Va mana shu kasalliklar oqibatida endi hayotga boshqacha kurash boshlaydi. Kasalman men. Qanaqa qilib ishga chiqaman? Dam olishingiz kerak. Stresslarga chidolmayapsiz. Hech kim sizga dam bermaydi. Endi kasallik varaqasidan borasiz. Qaynona yoki xo'jayin yoki er yoki xotin yoki bozordagi ichxonadagi vaziyat shunaqa qildi, siz konkurentsiyaga chidolmayapsiz. Chiqib keta olmaysiz. Ammo rukach kerak chiqib ketishga. Bankda kredit bor, rukach kerak. Ana shu rukachingizni oti kasallik bo'ladi. Bankka borasiz. Ha protsent oshib ketibdi-yu. Ha 2 oy to'lamayapsiz. Ha kasal bo'ldim. Ha endi to'lab beraman. Siz uje yengilish yo'ldan ketyapsiz. Chunki boshingizga shohona bir nima deydi, korona kiydingiz. Korona oti kasallik. Endi hamma bilan kasallik deb gaplashasiz. O'g'lim kasalmi? Ha qaramaysanmi endi menga? Bozorga bormayman endi, bora olmayman. O'zing borishing kerak. Yoki xalat olishim kerak. Ha kasal bo'lib qoldim. Ha banziga yotmas yotishimga ha xalat kerak. Xalatni kasallik yo'li bilan topasiz. Butun tanangizni o'sha esimga tushdi. Yana 7 chikagskiy semyorka, yana bittasi reumatoidni artrit ham. Bular hammasi sababi aniqlanmagan kasalliklar hisoblanadi va o'sha insonni hayotdagi bo'layotgan voqea hodisalarga chidamsizligi oqibatida o'zini shu kuyga tushiradi. Shu kuy osonroq unga, kasallik bo'lish osonroq. Oxir oqibatda chiqib ketish xohlaydi inson, lekin chiqa olmaydi endi. Endi savol, kim stress oqibatida stressning nevroz va depressiya, undan keyin kasallik degan katta yo'liga ketib qoladi-yu, kim voy bu boshda qancha zarbalar sinsa ham hali quzuqoringa o'xshab yana qayta tug'ilaveradi? Kim? Mana shu joyda savollaringa aniq javob bermay, ikki xil odamlar bor. Voyaga yetgan odamlar, ularga stress kuch beradi. Har bitta stressda o'sib olishadi. Endi ularga mana kechaginaqa zarba kelsa, osongina yechaveradi. Va kuchsiz ojiz psixologiya bor. Bular har stressda bir marta janjal qilib olishadi, baqirib olishadi, jahl qilib olishadi. Shundan keyin oshqozoni og'rib oladi. Oshqozonning yarasi ochilib ketadi. Orqa teshigidan ham kechirasizlar, qon ketishi boshlaydi. Bosh tinchsiz og'riydi. Yegani yuziga chiqmaydi, ozib ketadi. Kim o'sha kasallikka qadam qo'yadi? Kim? Kuchsiz odam. Kim kuchsiz bo'ladi, kim kuchli bo'ladi? Savolga javob.
Har safar kechira olgan odam. Unuta olgan odam. O'tmish bilan yashamagan odam. Stresni ko'mib, bugun yana qayta tug'ilib, hech narsa bo'lmagan deya hali sement zavodiga men, taxta zavodiga men deb turgan odam har safar stresdan qo'rqmaydi. Endi baqiradi deyendi. Bu balonchi bugun to'g'ri gapirdi, baqirdi. Zato men to'g'irlab oldim. O qancha san o'rganib tashladim, bitta baqirgani kechasi bilan 2 soat uxlamasdan o'qib tashlanman. Ha, o'rganib olibman. Hokazo, hokazo. Stres kimdir o'stiradi, kimdir kasal qiladi. Hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun bugun sizlarga qisqacha stres to'g'risida ma'lumot berdim. Endi hozir savollaringizga bir qarab ko'raman, savollarga javob beraman.